23 yıl 24 avgust. Oğlum Aliyora Muhammed Ali 2021 yıl 15 sentyabrda tug'ilgan, tramba bilan og'ir bo'lib tug'ilgani beri haligacha davolat qilmoqdamiz. Toshkentlarda, Qarshi, Toshkentda juda ko'p davolandi. Efekt juda kam. Bu sog'lom turmush klinikasiga kelganimizga 6 kun bo'ldi. Ancha o'zgarishlar katta. Qayerdan keldinglar? Qashqadaryo viloyati Dehqonobod tumani. Birinchi kelganda holati qanaqa edi? Holati qo'llar ishlamas edi. Qo'llar yumuq turardi. Ishtahalari uncha yaxshi emas edi. Qo'llari yaxshi edi. Hozir qo'llari ochilib, qo'llar ishlab, qo'llar isib, nima qilib qoldi? O'zgarishlar katta, ishtahalari ancha ochilib qoldi. O'zgarishlar zo'r har taraflama 6 kunda.